Ko'rmaganman, hozir bakalashga rosa olaman. Qani? So'z zapas. Ha. Давай, yaxshi, yaxshi o'tiraylik. Yo'qolmasin, o'tib turaylik. Yemagan oshnalar ham sog' bo'lsin. Bu yega ham, yeniga ham dasturxonlar o'sib bersin. Samandarboy, tilak bildiruvchi shering. Do'stlar ko'payaversin. Biza вообще bundoq olib qaraganda noyob avlodmiz, o'rtoqlar. Biza sobiq ittifoq parchalanganini ko'rdik. Keyin kupon ko'rdik. Kupondan keyin so'm kupon ko'rdik. Nonga очередь da turdik. Yosh bola bo'lsak, onamiz очередь qilib qo'yib ketardi. Odam sifatida biza o'sha yerda turganmiz. Домашний telefonlar ishlatardik. Keyin peyjer ishlatdik. Undan keyin tugmali g'isht Nokia telefonlar ishlatdik, yong'oq chaqadigan. Haligi Bo'ston degan, kim esida bor shunaqa telefon kompaniya? O'shalarni ishlatdik. 3 sekund tekin degan joyi bo'lardi. 3 sekundda hamma gapimizni aytib bo'ladigan darajada edik. O'shanaqa davrda yashadik. Internetsiz davrda yashab, keyin internetli davrni boshlanishini ham, kirib kelishini ham.